Assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari. Sholg'om burun bo'shlig'i kasalliklarida, o'pka kasalliklarida yaxshi davolovchi vosita sifatida sinalgan. Sholg'om burun bo'shlig'idagi hamma shilliqlarni chiqarib tashlaydi. Biroq sholg'om qay tarzda, qanchadan va nimalar bilan iste'mol qilinishi to'g'risida Xalq tabobatida yaxshi ishlab chiqilgan tizim bor. Har qanday sholg'om kuniga 2 marta yarim qadoqdan, ya'ni 200 gram qirg'ichdan o'tkazib, xom holda ishlatiladi va iste'mol qilinadi. So'ng kam deganda 1 soat boshqa narsa yemaslik, ichmaslik lozim. Bunday davolanish jarayonida har kuni 2 marta 2 piyoladan qatiq ichish kerak. Qovurilgan yog'li ovqatlar, qazi, kabob va sut vaqtincha iste'mol qilinmaydi. Burunga kuniga 2 marotaba 2-3 tomchidan sholg'om sharbati tomizish kerak. Agar burun tez-tez qonayversa, avvalo sovuq suv bilan yuviladi va biroz ho'l latta bosib turiladi. Tasodifiy holatlarda hech qanday o'tkir ta'sirchan vositalar qo'llash tavsiya etilmaydi. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariya qoldiring.